O'zim yezib ketaverdim. Uning uchun men dunyoni bormagan yerim qolmadi. Naga borsam yana shu Uyg'ur axtarib. Nada borgan Uyg'ur deb. Ajoyib bir ish. Ana shu bunlar biladi. O chog'da mening o'g'limmi 6 yosh. Aqimiz yo'q edi. Men shu chog'larda dunyoni aylanib yurib, nada konferens bo'lsa, O'rta Osiyo haqida bordim, so'zlaydim, maqola yozdim. Shunday ish bilan mashg'ul bo'ldim. Ya'ni butun g'oya bizning yurtimizni, Uyg'ur millatining tarixini, kulturini, san'atini tanishtirmoq. Shu bo'ldi. Amerikadagi tunji Uyg'ur haqida biladigan kishilar nihoyatda oz. Tunji bo'lib Amerikaga kelgan va o'qigan, Amerika Davlat Mudofaa Ministrligida xizmat qilgan, Uyg'ur tili grammatikasi haqida Amerikadagi birinchi darslikni tuzgan, ammo shaxsiy hayoti hozirgacha kishilar uchun bilinmagan bu shaxs marhum Davud Rashid Osmondir. Biz 11.500 muhacir Himalaya tog'larini kechib Hindistanning Kashmir viloyatiga kelib, Srinagar degan shahrida bizga Hindiston hukumati Saroy Safa Kadal degan bir muhacirlar qoldirgan bir yerni bizga bergan edi. Shu yerda o'rinlashgan edik. Shu chog'da Davud Osmonda bor edi. O chog'da biz muhacirlar hammasi birlashib dediki, bizning ichimizda yaxshi inglizcha bilgan bir kishilar bor ekan, boshqasi yo'q ekan. Biz 4 kishini, yoshlardan 4 kishini Amerikaga ivatimiz. Mana pulimiz hozir deb 4 kishini tanlab Amerikaga ivatdi. Ketib shu yerda inglizchani yaxshi o'rganib, qaytib kelib bizga xizmat qilishlar degan vaji bilan 4 kishini ivatgan. Shu 4 kishining ichida Davud Osmon bor edi. Shuning bilan ular ketib 2 yil Amerikada o'qib, hammasi qaytib keldi. Davud Osmon bir qancha oy tug'andan keyin yana qaytib ketdi Amerikaga. Chunki Amerikada Davud Osmon istixborot bo'limida Amerikaning ish topgan ekan. U ishda yolg'iz O'zbeklardan Ro'zi Nazar degan bir kishi ishlaydi ekan. U Ro'zi Nazar bilan tanishib, ikkisi Washingtonda ishga boshlabdi ekan. Men Amerikaga kelgandan 3 yildan keyin Ro'zi Nazarni topdim. Ro'zi Nazardan Davud Osmonning borlig'ini eshitdim. Qaysi idorada desam, u idoraga ketgani bo'lmaydi. Ruxsatsiz kirolmaysiz. Men Davud Osmonga aytay, u sizni axtarib topsin dedi. Shuning bilan Davud Osmon bir kuni menga telefon qildi. Shuni ko'rishib ben xush bo'lib ketdim. Xonim bola chaqa bilan keling, ko'rishaylik dedik. Ayoli bilan keldi. Kelib nihoyat uzun uzoq gaplashdik. Undan keyin ayda bir qator, ba'zan 2 qator ko'rishdik. Eng oxirida Davud Osmon yo'q bo'lib ketdi. Ko'risholmas bo'ldik. Eng oxirida men xotiniga uyiga xat yozdim. Bu Davud Osmon yo'q bo'lib ketdi, shu bu desam, menga 2 oydan keyin javob keldi. Davud Osmonni artıq ko'mib o'tdik, o'lib ketgan. Davud Osmonning haqida men ba'ziman duo qilaman. Davud Osmon haqiqiy vatan millatini so'ygan bir kishi edi. New York'tan top to'g'ri Mishaga railroad, yani tren keladi. 20 daqiqalik. Mishada shu Wall Street degan shu zoyum nima deydi?